assalomu alaykum hammaga fiziologiyadan keyingi darslarimizni boshlaymiz bugun muskul turlari skelet va yurak muskullari haqida gaplashib o'tamiz muskul turlari muskul turlarini biz muskullarni ta turga bo'lib o'tamiz birinchisi skelet muskullar ikkinchisi yurak muskullari hamda uchinchisi silliq muskullar nimaga bularni alohida alohida bo'lib o'tyapmiz chunki muskullarni tuzilishi vazifasi hamda boshqa funksiyalar bilan bir bıra biridan bular tubdan farq qiladi skelet muskullar hamda silliq muskullar eng ko'p tarqalgan muskullar hisoblanadi hamda biz nega aynan yurak muskullarini alohida turda o'tyapmiz deb qarasak yurak muskullari skelet muskulga ham silliq muskulga ham o'xshab ketadi lekin umuman ulardan anchagina farq qiladi shu xususiyatlarga ko'ra <laughs> skelet silliq hamda yurak muskullarini quyidagi jadvalda ko'rishingiz mumkin bularni bir <laughs> biridan <laughs> farqi hamda o'xshashligini shu yerda gaplashib chiqsak bo'ladi bular haqida dars davomida hamda keyingi darslarda batafsil gaplashamiz qarang ko'rinishi <laughs> jihatdan ko'ndalang tarxil muskullar bu skelet muskullari hisoblanadi hamda ko'ndalang targxilligi bilan birgalikda yurak muskullari skelet muskullariga o'xshab ketadi silliq muskullar esa boshqa turdagi muskullar hisoblanadi endi harakat potensiali natriy oqimi hisobiga skelet muskullarida silliq muskullarda esa kalsiy oqimi hisobiga yuz beradi lekin yurak muskullarini o'zini alohida tipik hamda atipik muskullarida ba'zilarda natriy ba'zilarda esa kalsiy hisobiga harakat potensiali sodir bo'ladi ular haqida yurak muskullari hamda kardiofiziologiya darslarida de. gaplashib şey, o'tamiz plato davri bu asosan yurak muskullarini tipik muskullariga xos jarayon hisoblanadi harakat potensial davomiyligi bir millisekunddan o'n millisekundgacha endi yurak muskullarida esa bir yuz ellik milli yoki uch yuz milli bo'lishi mumkin bo'ladi qo'zg'alish qisqarish bog'lanishi t kanalchalari orqali hamda kalsiyga bog'liq ravishda plato davriga bog'liq ravishda ro'y beradi hujayrada skelet muskullarida kalsiy troponin kompleksi hosil bo'ladi troponia bilan odatda buni keyinroq ko'rib chiqamiz yurak muskullarida ham xuddi shunaqa lekin silliq muskullarda kalsiy kalmodulin kompleksi hosil bo'ladi bular haqida ham keyingi darslarda ko'rib chiqamiz skelet muskullar skelet muskuli haqida gaplashadigan bo'lsak mana bu joyda agar biz suyak bor deb tasavvur qiladigan bo'lsak bu suyakning pay qismi skelet muskuli bilan birgalikda bog'lab turuvchi vosita hisoblanadi endi skelet muskulini muskulning eng yuqori qavatda chuqur fassiyasi mavjud bo'ladi buni chuqur fassiya deb ataladi agar hayvon go'shtini so'yganda ko'rgan bo'lsangiz uni ustida yupqa parda bo'ladi o'sha parda bu fassiya qavati hisoblanadi endi uni ostida haqiqiy skelet muskuli joylashgan yup bo'ladi skelet muskulni agar ko'ndalang kesib ko'radigan bo'lsak skelet muskulni fatikllar bo'ladi bir necha fatikllardan iborat bo'ladi bu fatiklalarni ichida esa muskul hujayralari ko'plab joylashganligini ko'rishimiz mumkin bitta fatiklani ichida mana qancha bir bu yerda bir ikki uch to'rt besh olti alohida alohida muskul hujayralarini ko'rib turibmiz mana muskul hujayralari endi har bir muskul hujayrasi bitta muskul hujayrasini ko'ndalang kesadigan bo'lsak ular ko'plab miofibrillalardan tashkil topgan bo'ladi ularni ustini o'rab olgan qism esa bitta muskul hujayrasiga nisbatan oladigan bo'lsak endobizi bitta fasikliga nisbatan oladigan bo'lsak perimizi bo'ladi endi umumiy skelet muskulini umumiy eng yuqoridagi qismi epimizi hamda epimizi ham ustida chuqur fassiya mavjud bo'ladi gistologik tuzilishi gistologik tuzilishi biz chap tarafda skelet muskulini skelet muskuli o'ng tarafda esa yurak muskulini gistologik ko'rinishini ko'rib turibmiz ya'ni mikroskop ostidagi ko'rinish bu yerda mana bu bitta liniya mana bu bitta liniyaa tortilgan struktura bu bitta muskul hujayrasi ya'ni buni deydi ya'ni bitta muskul hujayrasi hisoblanadi muskul hujayrasini skelet muskulida ko'rib turibmiz hammasi bir biri bilan parallel ravishda joylashgan hamda buni ustki qavatdagi endomizini hamda bu yerdagi periferiyasida joylashgan yadrolarni ko'rib turibmiz bularda skelet muskullarida asosan yadrolar periferiyada joylashgan mana bu chetki qismda va bular ko'p yadroli hisoblanadi ko'p yadroli va yadrolari periferiyada joylashgan bo'ladi endi gistologik tuzilishdan yurak muskullari xuddiki skelet muskullariga o'xshab ketadi lekin skelet muskullaridan qisman farq qiladi bular ham parallel ravishda işte, joylashganini ko'rib turibmiz lekin bularni orasida kiritma disklari mavjud bo'ladi ya'ni mana bu oralarida ko'rib turgan strukturalarimiz kiritma disklari kiritma disklarida nimalar mavjud bo'ladi kiritma disk bularda junctionslar bo'ladi bu ya'ni tirqishli birikishlar bular oldingi darslarda gaplashib o'tganmiz ikkita hujayra bo'ladigan bo'lsa ularni o'rtasida tirqishli birikish bo'ladi hujayrada bittasida hozir bo'lgan impuls hujayrani ikkinchisiga shu gapcjanion ya'ni tirqishli birikish orqali o'tishi mumkin hatto ph muhit ham bir biriga o'tishi mumkin bo'ladi shu yerda ko'rib turibmiz shu gap joylashgan kiritma disklarini endi E, har bir hujayrani yadrosi bitta va markazda joylashgan bo'ladi bu skelet muskuldan farqli ravishda silliq muskullarni ham ko'rib chiqamiz ularda ham markazda bitta joylashgan yadroni ko'rishimiz mumkin bo'ladi endi bularda mana bu sariq strukturani ko'rib turibsiz bu sariq struktura lipofustin deb ataladi bu lipofustinlar qarilik pigmentlar hisoblanadi qancha yosh ortgan sari shu lipofisin e, yog' birikmalari to'planib borishni boshlaydi sarkomer tuzilishi sarkomerni tuzilishini ko'rishdan avval biz muskul tolasini ko'rib chiqamiz mana bu muskul bitta hujayrasi bu muskul bitta hujayrasini bitta miofibrilni ko'rib chiqamiz mana bu bitta miofibril ya'ni ichida ko'plab miofibrichalar mavjud bo'ladi mana bu periferiyada joylashgan esa bu yadro hisoblanadi endi mana bu yerda o'sha muskul hujayrasini ko'rib turibsiz umumiy muskul hujayrasi har bir muskul hujayrasini ichida alohida alohidadan umumiy miyafibrillari mavjud bo'ladi mana alohida alohida miyofibrillar va bu miyofibrillarni atrofini ko'rsangiz bu yerda sarkoplazmatik retikulum ya'ni sarko so'zini biz muskulga nisbatan ishlatamiz qayerda sarkokulul bo'lsangiz sarkoplazmatik retikulum sarkolemma sarkoplazma degan tushunchalar mavjud va bularda muskuldagi struktura ya'ni sarkoplazmatik retikulum bu endoplazmatik to'r hujayraga nisbatan endoplazmatik to'r muskulga nisbatan esa sarkoplazmatik to'r hisoblanadi endi bu yerda sarkoplazmatik retikulum hamda sarkoplazma sarkolemma bu yerda hujayra mebrana sarkolemma deb ataladi sarkoplazmatik retikulum ya'ni mana bu hujayra bitta e, miofibrilni atrofini to'liq o'rab olgan mana ko'rib turibsiz to'liq o'rab olgan bo'ladi buni o'rab olishdan maqsad hujayra qisqarishida hozir gaplashib o'tamiz kalsiy muhim ahamiyatga ega va mana bu sarkoplazmatik retikulum kalsiy uchun depo joy vazifasini bajaradi ya'ni kalsiy deposi shu yerda bo'ladi kalsiy shu yerda saqlanadi qisqarish uchun shu kalsiy chiqishi kerak endi qisqarish jarayonlari va kalsiy ishtiroki aktimiyazin komplekslarida yuz berganligi sababli mana bu struktura qizil struktura aktimazin komplekslari hamda buni ustini o'rab olgan sarkoplazmatik retiklum atrofida eng yaqin joylashgan hisoblanadi chunki qisqarishida kalsiy eng muhim hisoblanadi endi bundan tashqari sarkoplazmatik retikulumni mana bu kengaygan bir burchagi terminal sistenani hosil qiladi o'zi shu terminal sisterna qismi kalsiy deposi hisoblanadi endi mana bu, bu ikkita terminal sistemnaga bu tarafdan va mana bu tarafdan mana bitta t to'g'ri kelyapti ya'ni bu tarafdagi terminal sistemnani bittasi mana bu bu tarafdagi terminal sistema bittasi va ikkala terminal sistemnaga bitta bo'la tubula to'g'ri kelyapti bu narsani biz triada deb ataymiz endi mana bu rasmni ko'rib turibsiz sarkomer sarkomer mana shu miofibrilni ma'lum bir звеnosi hisoblanadi ya'ni uzun zanjir deb qaraydigan bo'lsak zanjirni bitta bo'lakchasi sifatida sarkomer olishimiz mumkin mibga nisbatan eng kichik suberlik sifatida sarkomer aytsak bo'ladi bular ikkita chekkasida mana z liniya bilan chegaralangan bo'ladi mana bu z liniyalar ko'plab mavjud bo'ladi va ikkita z liniyani o'rtasidagi strukturani biz sarkomer deb ataymiz buni chuqurroq qaraymiz bu yerda sarkoplazmatik e, retikulum joylashgan va mana bu qismdan olib tashlalgan qismi mana bu sarkamer hisoblanadi mana mana shu qism mana bu ikkita z liniya z liniyani o'rtasi sarkomer hisoblanyapti va bu yerda a band hamda i bandlar mavjud bo'ladi anizotrop izotrop qismiga olib nomlangan ai harflari mana bu joyda ko'rib turibsiz to'q rangda hamda och rangda bo'yalganni shuning e, hisobiga anizotrop izotrop qism deb ataladi buni o'rtasida esa m liniya o'tgan o'rtasidan buni bu tarafga buni bu tarafga e, ajratib turuvchi bitta e, liniya e, hisoblanadi kki chekkasida alfa aktindan tashkil topgan e, z liniyani e, ko'rib turibmiz mana bu e, muskul ya'ni qalin filament hamda ingichka filamentlari qalin e, filamenti miyazin ingichka filamenti aktin hisoblanadi mana bu aktinlar to'g'ridan to'g'ri bu z liniyaga bog'lanib turgan bo'ladi titin oqsili yordamida bog'langan bo'ladi endi quyida bular haqida batafsilroq gaplashib chiqamiz aktin va miyazin aktin va miazin dastlab aktindan boshlaymiz ya'ni ingichka element ingichka muskul felementi bu yerda aktinni tashkil topgan umumiy strukturasi o'zi aktin ingichka felament nimalardan iborat mana bu G-aktin. har bir kichik yumaloqcha G-aktinlardan tashkil topgan umumiy aktin, e, -aktin. E, umumi aktin strukturasi umumiy aktiv strukturasi hamda umumiy aktin strukturasi hamda uni ustini mana bu ipsmon tarzda o'rab olgan tropomiyazinni ko'rib turibmiz mana bu yerda alfa tropomiyazin deb atalgan bu tropomiyazin tropomiyazin tropomiazinni vazifasi aktinning faol nuqtalarini ya'ni miazin boshchasi yopishadigan aktinning faol nuqtalarini to'sib turish bu t o'sha faol nuqtalarni to'sib turadi faol nuqtalarni to'sib turgan qismlarda endi buni boshqarish vazifasini ya'ni buni tortish hamda faol nuqtasini ajratish vazifasini bajaradigan yana bir struktura bor bu troponin troponin bu yerda troponinni ko'rib turibmiz tropanin s tropanin a tropanin t xullas mana bu uchta tropanin komponenti bitta umumiy troponinni hosil qiladi endi tropaninni shu komponentlarini vazifalari har xil bo'ladi masalan tropanin s ga tropanin s ga bu tarafda alohida yozaman tropanin s tropanin s ga kim birikadi tropanin ga kalsiy kelib birikadigan joy hisoblanadi mana bu yuqorisini ko'rib turibsiz bo'rtiqchasi bor uyiqchasi e, kalsiy kelyapti xuddi shu uyiqchaga o'tiryapti shuning uchun troponin C, ya'ni si ya'niqiladigan bo'lsangiz kalsiydagi C, C bunga to'g'ri keladi hamda troponin e, i bu troponin ay i so'zi inhibitor inhibitor so'zdan kelib chiqqan deb olsangiz bo'ladi yoki mnemonika qilb olsangiz bo'ladi ingibitor ya'ni nimani ingibitsiya qiladi desa aktin miyazin kompleksi bir biriga miyazin boshchasi aktinni fau nuqtasiga yopishganda buni ingibitsiya qilish kerak ya'ni chiqarish kerak shu vaziyatda trapanin i ishtirok etadi endi trapanin t mavjud trapanin tni vazifasi trapaninni trapamiazin bilan bog'lash ya'ni bu yerda ko'ribsiz mana mahkamlab turibdi tropomiazin mana bu ipcha edi endi mana bu tropanin shu tropaninni t qismi ko'kdagi mana qizilne bo'yab qo'ydim qizildagi shu t qismi mana bu umumiy tropaninni tropomiazinga bog'lab turibdi ya'ni bu qismi bog'laydi bog'layditropmzinga bog'lash vazifasini bajarib beradi endi e bu yerda ko'rib turibmiz qanday holatda yuz beradi bu jarayonlarda hamda nima ishtirok etyapti bu yerda z liniyani ko'rib turibmiz mana bu chekkadagi ikkita z liniya ikkinchisi bu tarafda ko'rinmagan m liniyadan bu tarafini olingan ya'ni o'rtasidan bir tarafi shu z liniya mana bu yerda ko'rsatilgan z disk e, miyazin bilan bog'lanishi titin boya aytib o'tdik titin oqsili bu oqsil sintezda qanaqadir muammo yuz beradigan bo'lsa kardimiopatiyalar kuzatiladi ularni bir turi bor ular haqida kardimiopatiyalar kardiologiya bo'limlarida gaplashib o'tamiz hozirgi bizga muhim emas bu yerda titin oqsilni vazifasi shu yerda miazinni zet liniyaga tortib bog'lab turar ekan endi aktin to'g'ridan to'g'ri bog'lanib turibdi chunki bular tarkibi o'xshash mana bu zet liniya ham alfa aktindan tashkil topgan bo'ladi endi bu yerda miyazinni strukturasi mana bu yerda miyazinni ko'rib turibsiz e, miyazin uzun strukturali hamda e, bularni boshchasi bor buni boshchasi mavjud bo'ladi hamda e, og'ir yengil zanjirlari bir biridan farqlandi mana bu qismda og'ir zanjir hamda mana bu bo'yin qismi esa yengil zanjirdan iborat yengil zanjir e, bo'yin qism bilib oling asosiy qismi hamda bosh qismida nimalardan iborat asosan har bir e, miyazinni chiqadigan boshchasi e, ikkitalik e, dauble holatda keladi bu e, dauble helx holatda kelyapti bu yerda endi boshchasida nima kelyapti miyazin boshchasida miyazin boshchasi miazin boshchasida nima joylashgan bu yerda adashtirmasligimiz kerak ikkita struktura joylashgan bittasi ativ bog'lanuvchi qism ativ bog'lanuvchi qism ikkinchi qismi esa ikkinchi qismi esa aktiv bog'lanuvchi qism boya gaplashib o'tganidek aktivni mana bu yerda faol nuqtalari mavjud edi shu aktivni faol nuqtasiga miazinni boshchasi kelib yopishishi kerak edi manam endi shu aktinni faol nuqtasi mana bu aktin miazinning aktin bilan bog'lanuvchi qismiga yopishadi endi bu yerda biz e, farq bilishimiz kerak bo'ladi ateiv bog'lanuvchi qism miazinni boshchasida bu skelet muskullariga xos hisoblanadi harakat potensiali va kalsiy harakati biz chap tarafda skelet muskulida hamda o'ng tarafda yurak muskulini ko'rib turibmiz harakat potensiali hamda kalsiy harakati qanday ketma ketlikda ketishini bu yerda hmm, muskulni bu yerdagi asosan hmm, muskulga kelayotgan harakat potensialni natriy ionlari orqali ko'rsatib o'tilgan mana harakat action potensial harakat potensiali natriyni valtash kanallari orqali natriyning kirishi hamda hujayrani ichini musbat zaryadlanishi bilan kechyapti hujayrani ichini musbat zaryadlanishi bilan kechgani oxir oqibat mana yani, eh, eh, bu degidroperidin retseptori ya'ni eh, dhpr harflar bilan berilgan degidropridin retseptorni qo'zg'atadi bu degidroperidin retseptori bilib turibmiz bu yerda kim hisobiga valtash ichkaridagi valtajhning ortishi orta hisobiga ichkarida musbat zaryad bo'lsa bu degidroperdin retseptori ishga tushar ekan endi bu degidroperdin retseptori o'zaro raynadin bir e, kanal retseptorlari bilan birgalikda ishlaydi bu kanalchalardan kalsiy chiqadi kalsiy qayerga chiqyapti va qayerdan chiqyapti degan savol bizda muhim rol o'ynaydi bu yerda birinchi navbatda natriy kelib degidroperdin retseptorini qo'zg'atdi degidroperdin retseptori reynodin bir retseptorlarini qo'zg'atdi va bu reynodin bir retseptorlari kalsiy kanallarini ochib yubordi natijada sarkoplazmatik retikulum ya'ni muskulga nisbatan endoplazmatik to'rdan kalsiy depo sifatida saqlanadi degandik o'sha depodagi kalsiy e, sarkoplazmaga chiqyapti ya'ni hujayra sitoplazmasi deb oladigan bo'lsak hujayra sitoplazmasiga kalsiy chiqishini ko'rib turibmiz bu yerda asosiy harakat potensiali muskul devor bo'ylab kelyapti va qayerda ta'sir o'z ta'sirini ko'rsatyapti t t tubulda asosiy o'z ta'sirini ko'rsatyapti shu yerdan buyog'iga kalsiy endi boyagi gaplashgan troponin qismimizni si qismiga boradi ya'ni akti miazinda qo'zg'alish yuzaga kelishi kerak tropanin siga boradi mana bu kalsiy endi skelet muskulidagi jarayon mana shundan iborat endi yurak muskullarida salgina jarayon boshqacharoq ya'ni mana harakat potensiali sodir bo'lyapti hujayrani ichini musbat zaryadlab hujayra ichiga natriy oqimi yuz beryapti natriy oqimi hujayra ichiga yuz beryapti va digidropdin retseptorlarini qo'zg'atyapti endi mana bu skelet muskuliga nisbatan bularda degidroperdin retseptlari mustaqil tarzda alohida ajralib chiqqan ya'ni skelet muskulida degidroperdin retseptorlari hamda bir retseptorlari o'zaro qo'shilib ketganda endi bularda qo'shilib ketmagan alohidadan ya'ni mana bu tatu bular bu yerda bir bir bulardan farqi mana bu tatu bular ikkita sarkaplazmatikto'ri terminal qismi bilan hosil qilyapti uda endi yurak muskullarida diadani hosil qiladi ya'ni bittaga bitta to'g'ri keladi bitta terminal sistemaga bitta ttubula to'g'ri keladi shuning uchun bularda diada bularda triada triada ya'ni triadasda ikkita terminal sistena tena va bitta ttubuli mana bunda esa 1 ga bar 1 nisbatda, ya'ni bitta terminal sistena hamda bitta t tubula bo'ladi shuning uchun d baribir bulorda ham qismida bo'lyapti kalsiyning kirishi ya'ni bu e, natriyning yurak muskuli devori bo'ylab harakatida de. depoarizatsiyasida ya'ni e, harakat potensiali sodir bo'lyapti depolarizatsiya jarayoni hujayra ichini musbat zaryadlayapti dgidr reseptorlari qo'zg'alyapti natijada hujayra tashqarisidan mana adashtirmang bu yerda hujayra tashqarisidan kalsiy kirmayapti faqat hujayrani sarkoplazmatik retikulumdan e, sarkoplazmaga chiqyapti ya'ni hujayra sertplazmasiga a bu yerda hujayra tashqarisidan mana bu ektraellar space hujayra tashqarisidan kalsiy digidropidin retseptorlari orqali hujayra ichiga kiryapti hamda hujayra ichiga kirib sarkoplazmatik retikulumdagi renedin 2 retseptorlarida kalsiy darvozalar uchun xuddiki ligand vazifasini bajaradi va bu yerda hujayra e, sarkoplazmatik retikulumi reynidin ikki reseptlar uchun kalsiy tashqaridan kirib ligan vazifasini bajarsa bu yerda kalsiy darvozalari ochilib ketadi ya'ni reynodin ikki reseptor orqali va xud sarkoplazmatik retikulumdagi ko'plab kalsiylar endi sarkoplazmaga chiqishni boshlaydi sarkoplazmaga chiqish boshlaydi hamda bunda troponin ustiga boradi hamda qisqarish ro'y beradi hamda mana bu arada, relaksatsiya fazasi bularda relaksatsiya fazasi asosan serka ya'ni serkaplazmatik retiklumdagi kalsiy atifaza hisobiga ro'y beradi bu yerda bundan tashqari hujayra devorida natriy kaliy atifaza natriy kalsiy ant kalsiy ar mavjud bo'ladi bular haqida yurak kardiofiziologiyasida chuqurroq gaplashib o'tamiz muskul qisqarish mexanizmi ya'ni muskulni qisqarishda qanday jarayonlar yuz beradi eng dastlab qanday bo'ladi boya biz kalsiyni hujayra e, sarkoplazmasiga chiqarib olgan edik mana bu yerda hujayra sarkoplazmasiga mana bu joyda sarkoplazmaga kalsiy chiqib kelgan edi skelet muskulida hamda traponintga boradi deb aytib ketgan edik mana bu yerda ko'rib turibmiz troponin c troponin c ni no ustiga kalsiy kelib birikdi kalsiy kelib birikkandan keyin endi trapanin aktivlashdi tropanin aktivlashgandan so'ng u tropaninga ta'sir trapamiazinga ta'sir qiladi ya'ni trapanin trapamiazinni tortadi trapamiazinni mana bu yerda tortishi natijasida endi kross bridge hosil bo'lyapti kross bridge qanday mana trapamiazin tortildi natijada aktinning mana yani bu faol nuqtachalari ochilib qoldi mana faol nuqtachalar ochilib qoldi endi buni ustiga mana bu miyazining boshchasi kelib yopishadi shu yopishgan holatdagi aktin miyazin kompleksi kross bricni hosil qiladi ya'ni kesishma ko'prigi deb ataladi kesishma ko'prigini hosil qiladi endi kesishma ko'prigi hosil qilganda buni boshchasiga atf kelib adiazin trifosfat kelib bu yerda parchalanib adef va e, anorganik fosfat hosil qiladi natijada energiya sarfi yuzaga keladi va muskul tortiladi mana bu e, aktin tortilmayapti bu yerda ko'rib turibsiz faqatgina miyazin boshchasi e, og'iyapti miyazin boshchasi og'ish natijasida mana bu aktin bir tarafga tortilyapti aktin tortilishi natijasida umumiy muskul qisqarishi ro'y beryapti ya'ni mana bu yuqoriroqda mana bu yerda ko'rsak bo'ladi bu joyda agar mana bu aktivni qizildagi aktivni mana bu pastdagi ko'kdagi miyazinlar tortadigan bo'lsa bu bu tarafga qarab harakatlanadi bu tarafi esa bu yoqqa qarab harakatlanadi natijada bularda orasida torayish yuzaga keladi shu torayish hisobiga muskul qisqaradi yani mana bu holatga yetadi endi boyagi miyazini boshchasi qo'yib qo'yiborilishi natijasida aktin yana o'z holiga qaytadi o'z holiga qaytish esa relaksatsiya relaksatsiya jarayonini yuz beradi mana bu yuqoridagi chizmada ko'rib turibsiz harakat potensiyalli dastlab sodir bo'lyapti va hujayra ichiga kalsiy kiryapti mana yani, dastlab harakat potensiyali ko'tarildi hamda hujayra ichiga kalsiy kirish miqdori oshdi e, kalsiy kirish miqdori oshishi natijasida taranglash tortish yuz berdi bu jarayonlar boyagi holatda mana yuqorida gaplashdik e, birinchi navbatda hujayra ichiga kalsiy kirdi hujayra ichiga kalsiy kirdi deganda sarkoplazmatik retikulumdan sarkoplazmaga kalsiyning o'tishini nazarda tutiladi ya'ni harakat potensiallir mana bu yerda natriy ionlarni hujayra devor orqali hujayra ichiga kirishini hisobladik natriy harakat potensialini sodir qildi hamda kalsiy e, sarkoplazmatik retikumdan bu yerda sarkoplazmatik retikuumdan kalsiy sarkoplazmaga chiqadi shuni holat e, hujayra ichida kalsiyni oshishiga sababchi bo'ladi hamda bundan so'nggina tortish yuz beradi nega uchalasi ketma ket kelyapti chunki birinchi natriy depolizatsiya chaqiryapti natijada hujayra ichida kalsiy miqdori oshyapti hujayra ichida kalsiy miqdorini oshishi mana bu yerda gaplashdik kalsiy tropanin sinusiga keldi tropamiba tortish yuz berdi hamda krospri hosil bo'ldi muskul qisqarish yuz berdi oxir oqibat jarayonlar ketma ketligi birinchi bu yoq bo'lyapti keyin ikkinchi bu yoq uchinchi bu holat yuz beryapti shuning uchun vaqt e, birligi bu tarafga -e, qarab ko'payishini -e, ko'rib -e. turibmiz endi bu yerda vaqt birligi har xil bo'ladi muskul tolalardag o'tkazuvchanliknev neyron o'tkazuvchanlik tezligi nerv nervmiyailanishi hamda muskulni joylashishiga qarab masalan skelet muskullarimizda ba'zi muskullar juda tez harakatchan ba'zi muskullar esa sekin harakat qilishi bilan bir biridan qisman farq qiladi endi mavzun davomida e, merelaksantlar haqida gaplashib chiqishimiz kerak bo'ladi merelaksantlar bular e, mio ya'ni muskul degani relaks ya'ni bo'shashtiraman muskulni bo'shashtirish vazifasini bajarib beradi bulardan asosan biz e, baklofen siklobenzaprin dantrolen hamda tizanidin haqida ko'rib chiqamiz bu yerda mana baklofen siklobenzaprin e, tizanidin hamda ko'pchilikka ma'lum tolperizon bu medikalom hisoblanadi hamda bularning asosiy mexanizmida bu yoq gaba b retseptorlari agonisti hisoblanyapti orqa miya orqa miyada endi bu haqida chuqurroq farmakologiya hamda neyrofiziologiya darslarida gaplashib chiqamiz ularni asosiy e, vazifasi nima e, bo'lyapti muskul spazmini yo'qotish ya'ni muskul spazmi distoniya hamda e, maltiple sklerozda e, ishlatilyapti asosan e, miya relaksantlar muskul spazmida bo'shashtirish vazifasini bajaryapti asosan qaysida bular skelet muskullarida endi silliq muskullarda keyinchalik gaplashib ketamiz ularda bo'shashtiruvchilar bu boshqacharoq bu bularda mrelaksantlar asosan bu turdagilar markaziy ta'sir qiluvchi markaziy ta'sir qiluvchi mio hisoblanadi hamda muskuldagi spazm jarayonini oldini olishga qaratilgan bo'ladi bular haqida batafsilroq farmakologiya kurslarimizda gaplashib o'tamiz keyingisi klinik korrelatsiyalar hozir bu yerda uchta klinik korrelatsiya haqida gaplashib chiqamiz birinchisi miakard infarkti holatida yurak kardiomiasidlarida gipoksiya jarayoni yuz beradi ya'ni gipoksiya kislorod yetishmosligi yetishmasligi kislorod yetishmasligi natijasida yurak hujalarida nekroz jarayoni yuz beradigan bo'lsa biz endi uni miokard infarkti sifatida qaraymiz bunda asosan bizda nima muhim ya'ni qon plazmasi tarkibiga o'tib ketuvchi moddalar muhim mana bu yerda keltirib o'tilgan miokard infarktida asosiy yaxshi marker sifatida bu yerda muskul felamentlarni parchalanib ketishi va eng asosiy e, fermentlardan bittasi e, markerlardan bittasi troponinni ko'rishimiz mumkin e, bu faqatgina miokard infarktida ko'rishimiz emas balki miokard infarktgacha bo'lgan jarayonlar stenokardiya hamda e, yurak muskullaridagi boshqa o'zgarishlarni tekshirishda ham trapaninni e, ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi lekin asosiy e, markerlardan bittasi hisoblanadi trapanin miakard infarktida endi keyingi kliniksyd polimiazidlar polimiazitlar o'zi yallig'lanish kasalligi hisoblanadi ya'ni miazit muskuldagi yallig'lanish kasalliklari poli ko'p degan ma'noda alatadi endi bu yerda asosan endomizi shikast ko'radi ya'ni nd shikast ko'radi endi muskuldagi yo'qotishlar nimaga sababchi e, bo'ladi kuchsizlikka e, hamda muskullarni zaiflashishi yengichkalashib qolishiga sababchi bo'ladi bu vaqt davomida rivojlanib boradi endi yani, dushen muskullar distrofiyasi bor dushen muskullar distrofiyasi hamda beker kasalliklari bu ular haqida e, genetik kasalliklari mavzularida batafsil gaplashib ketamiz genetik kasalliklar hisobiga e, turiga kiradi bular asosan muskullarda e, umumiy kuchsizlik zaiflik hosil bo'ladi hamda muskullardagi o'tkazuvchanlik hamda muskullar oziqlanishi buziladi oxir oqibat bular e, rivojlanib boruvchi kuchsizlikka e, olib boradi oxir oqibat o'limgacha olib boradi asosan bolalik davrida boshlanadi lekin bularda davosi mavjud emas asosanpzda distrofin oqsili buzilishi hmm. istirobi hisobiga bo'ladi distrofin oqsili hamda e, bu yerda qolib ketgan joyi glikokartikoidlar davomida e, yordamida polimiazidlarni davolash amalga oshiriladi endi dushen muskulyar distrofiyasida ham glikokartikoidlar yordamida davolash qisman e, bularga yengillik beradi hamda e, osonlik bilan oldini olish oldini olish emas klinik holatlarni yengillashtirishi mumkin bo'ladi asosan ıı, genetik kasallik bo'lganligi sababli xromosomal kasalliklarni davolash hozirda mukammal amalga oshirish imkoniyati yo'q sizlar bilan bugungi gaplashib o'tadigan darsimiz shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat keyingi darsda silliq muskul